Yanında quyidagilarni hisoblaymiz. Ana sinus, arksinus, hammasida sinus, arksinus kelyapti. Sinus ichida arksinus, kosinus, arksinus. Qanday qilib hisoblaymiz? Bu yerda quyidagi formuladan foydalanamiz. Sinus arksinus a bu a ga teng bo'ladi. Agar a minus 1 va 1 orasida bo'lsa. Faqat mana shu holdagina sinus arksinus a a ga teng bo'ladi. Mana shundan foydalanamiz shu tenglikdan. Mana birinchisida sinus arksinus. Bu yerda a ni o'rnida 1/6 kelyapti. 1/6 mana bu tengsizliklarni tekshiramiz. Mana bu shartni tekshiramiz. 1/6 minus 1 va 1 orasida yotadimi? Ha, yo'q, shu oralig'da yotadi. Demak, bu 1/6 ga teng. 1/6. Shunday qilib, birinchi misolning javobi 1/6. Ikkinchi misol. Sinus arksinus. Mana sinus arksinus. A ning o'rnida minus 1/5 kelyapti. Minus 1/5. Mana shu oralig'da yotadimi? Ha, shu oralig'da yotadi. Demak, bu yerda bu misolning javobi minus 1/5 ga teng ekan. Keyingi misolda bu yerda dastlab keltirish formulasidan foydalanamiz. Bizga ma'lum bu 3-chi misol sinus pi qo'shuv alfa minus sinus alfa ga teng edi. Bu yerda alfaning o'rnida mana bu ifoda kelyapti. Arksinus 3/4. Mana shundan foydalanamiz. Bu ham teng minus sinus. Endi alfaning o'rniga mana bu arksinus 3/4 ni yozaman. Endi mana bu ifodaga keldik. Sinus arksinus a. Sinus arksinus a. A ning o'rnida 3/4 kelyapti. 3/4 tengsizlikni qanoatlantiradimi? Ha, qanoatlantiradi. Demak, minus mana bu ifoda 3/4 ga teng ekan. Shunday qilib bu berilgan misolning o'zi berilgan misolning javobi minus 3/4 ekan. Oldingi minus bilan. Ya'ni bu minus 3/4. Keyingi misolga o'tamiz. Bu yerda mana bu burchakni alfa bilan belgilaymiz. Arksinus 1/3 ni. Va keltirish formulasidan foydalanamiz. Mana bu keltirish formulasidan foydalanamiz. Kosinus pi/2 minus alfa. Keltirish formulasiga ko'ra bu sinus alfa ga teng. Ana alfaning o'rnida mana bu ifoda kelyapti. Ya'ni sinus arksinus 1/3. Yoki birdaniga ham yozishimiz mumkin. Agar arksinus 1/3 alfa bo'lsa, sinus alfa 1/3 ga teng. Mana bu yerdan 1/3 deb yozishimiz mumkin edi. Yoki mana bu tenglikdan foydalanib 1/3 deb yozishimiz ham mumkin. Chunki 1/3 mana bu tengsizlikni qanoatlantiradi. Shunday qilib bu misolning javobi 1/3 ga teng ekan.